Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Antikvar deb nomlangan tomimizda ishlar yakunlandi. E'tibor beringlar. Ustun xorijiylarimiz 10 ga 10 sasna bo'ldi. Straplerlarimiz 4 ga 14 sasna bo'ldi. Обрешетка lari 12 ga 2,5lik sasna Rossiya bo'ldi. Tunukalarimiz 0,45 мокрый матовый tunuka bo'ldi. Magnitogorsk deb qo'yamiz. 97 millionlik tunuka ketdi. Aksessuar arkalari bilan, samarezlari bilan e'tibor beringlar. Pokiza qilib uborka qilib qo'ydik. Ustunxonliklarimiz. Bizni kuzatishda davom eting. Shunaqa foydali videolarni qo'yib boraman.